Yashnobod tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi navbatchilik qismiga tezkor xabar kelib tushdi. Unda poytaxt hududiga joylashtirilgan bir nechta to'lov terminallari o'g'irlanganligi haqida ma'lumot berilgan. Tuman ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi jinoyat qidiruv bo'limi xodimlari tomonidan olib borilgan tezkor chora-tadbirlar natijasida jinoyatda gumonlanayotgan 2 nafar shaxs qo'lga olingan. Voqealarning biri aynan mana shu do'kon oldida sodir bo'lgan. 2-yanvar kuni Yashnobod tuman navbatchilik qismiga kelib tushgan xabarga ko'ra, Yashnobod tumani Qorasuv ko'chasida 5-uy yonida joylashgan magazin yonidan Paynet bankomati o'g'irlanganligi holati to'g'risida ma'lumot kelib tushdi. Ushbu holat yuzasidan zudlik bilan tezkor-qidiruv ishlarini olib borilgan vaqtda davlat raqami yechilgan oq Damas rusumli avtomobilga ortib olib ketilganligi ma'lum bo'ldi. Aniqlash choralari ko'rilib, 2 nafar fuqaro qo'lga olinib, hozirda Yashnobod tumani tergov bo'limiga topshirildi. Jinoyat qidiruv bo'limining ma'lum qilishicha, gumonlanayotgan mazkur 2 shaxs o'z rejalarini tuzgan holda 2020 yil 15-dekabrdan joriy yil 2-yanvargacha bo'lgan vaqt oralig'ida jami 7 ta to'lov terminallarini o'g'irlab ketishgan va buzib ichidagi pullarni olib, sarflab yuborishgan. Bukrini go'r to'g'irlaydi deganlardek 1990 yilda Toshkent shahrida tug'ilgan Dilshod va 1989 yilda tug'ilgan Ramziddin Muqaddam O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan sudlanib, jazo muddatini ham o'tab chiqishgan. Birinchisini Sergeli строительный o'g'irladi. 3-4 atrofida edi, keldi, qarasi bankomat turgan ekan. Dilshod tizimini kesdi, kalans ko'tarib, mashinasiga ortib yubordik. Xonobod yo'lida ani qo'liqqa chiqib ketadigan yo'lda o'sha yerda dalada ochib sindirib pulini oldik. Bankomatini ochib, pul ichida pullarni olib, bankomat tashib yuborganmiz. Oradan 5 kun o'tgandan keyin Mirobod kvartalga bordik, bitta bankomat ko'rib, o'shani oldik. Uni Tapovich yangi yo'liga olib borib tashadik. Mazkur holat yuzasidan gumon qilinuvchilarga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 169 moddasi 3 qismi A bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, hozirda dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Endi ular qonun oldida qilmishlari uchun javob berishadi va panjara ortida bir necha yil o'tirishadi. Shahar bedarvoza emas, sodir etilgan jinoyatga jazo muqarrar. Jaraflyu qabul qiling, kasaldan xoli bo'ling.